Bugün Taliban 24. Asad günü, yani 3 yıl oldun. Onların Kabul'e gelip kudretini kolga algan günlerini cide tantana ve keng bir şekilde nişanlamakta. Ben hazır Kabul merkezinde Sıhhat-ı Amma Çahrahligi ya Mas'ud Çahrahligi diye biledigen mantıkıda turganman ve bütün şehirde bana şu ahval, bayraklar kotarılgan, motorlar karvanı ko'chalardan boshqa ko'chalarga yuridilar. Meni bu tomonimda Amerika safarati turgan va bu esa ayniqsa Taliban uchun juda piruzlik va ularning ta'biricha ishg'olni yakunining asosiy timsolidir. Va bu esa maydon havoyi yo havo qonalg'osiga ketadi va shunga o'xshash bu taraf esa shahar markaziga. Butun Kabul markazida motorsaykillarda, motorlarda, bayroqlar va Talibonlarning ohanglari quloqqa tuyuladi. Bundan bir kun avval bularning tantanalari boshlangan va hozirgacha ham davom etyapti. Bularning ikkita asosiy yig'ini bor edi. Birtasi Bagromda, bu yerda esa ko'proq harbiy namoyish yo'lga qo'yilgan. Ularning masalan tanklarga qarshi qurilmalari va shunga o'xshash ularning bo'shkalar bilan mashhur bo'lgan istishhodi guruhlari ning namoyishlari bo'lib o'tgan va shunga o'xshash bizlardan ko'p uzoq bo'lmagan G'ozi stadionida esa ko'plab insonlar da'vat qilingan va u yerda esa Talibonlarning yutuqlari namoyishga qo'yilmoqda. Taliban esa bugunni ishg'olning yakuni deb nishon olib, Amerikaga qarshi piruz bo'ldik deb mana shu kunni nishonlamoqda.